أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Bugünkü dersimiz bu Şeyh İmam Asiruddin al-Abhari'ninki qisqacha bir tarjimoni, qisqacha bir tarix haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Allohga sana aytib, payg'ambari Muhammad alayhissalatu vassalamga duo durud rahmat yo'llagandan keyin biz bu kishiniki bu qisqacha tarix voqealardan ozgina bir bayon etmoqchimiz. U o'simi kim deganda u kishi Şeyh al-İmam Asiruddin al-Mufaddal bin Umar bin Mufaddal al-Abhari as-Samarqandi deydi. Bu hammasi shu kishini ismi ekan bu. Bu kishi tug'ilgan tarixi qachon deganda Hijriya 633 yilga to'g'ri keldi ekan. Bu miladiyning 1264-yilga aylan. Bu ham hakim, hikmatlik bir nima qiladigan, ish qiladigan bir kishi ekan. Hikmatlik degan, hakim degan, hikmat degan nima bo'lsa, har ishni o'z joyiga tushirib qiladigan yoki bir ishning bo'lishidan burun bu ishni oldin ola mo'ljarlab bektalaydigan, hamjot tariqada buni bektalaydigan. Faylasop degan bu har ishni qanday ishni joyiga tushirib qila oladigan degandek bir mazmunda ekan. Bu kishi Samarqand ekan. Samarqand ham hozir o'sha shu O'zbekistonning bir muhofazat, bir nimasi viloyatlarining birisi hamda. Mushu vaqt mush tarix tug'ilgan bo'lib, bu kishi hakim ham faylasuf ekanda. Bu Abhari degan, Abhar degan yurtga nisbat berilibdi bu kishini. Bu Abhar degan qadimki bir Parislarningki, Ironga oid bir shahar ekanda. Qazvin dengiz bilan Zanjan degan bir yer ekanda. Shu ikkisining orasida jug'rofiylik o'rni o'sha joylashgan bir shahar ekan. Bu kishining ismi bo'lsa, qandoq desa, ismi Al-Mufaddal bin Umar Al-Abhari As-Samarqandi deydi. Onun kunyatosi Asiruddin. Bu matematik alimi ve astronom ve mantıqshunos ve mantıq alimi deydi. Hem hakim ve faylasuf deydi. Bu kishi nerede yaşagan desa, bu kishi Mosul yaşaptı ekanda. Mosul nerede deganda, bu hozirgi Iroqning shimolidagi bir viloyatlarining birisi, Kurdiston atrofida joylashgan bir yer. Erbil, Süleymaniye, Duhuk, Mosul deb qo'ydi. Hamda shu muhofazatlardan birisi Mosul. Anandan keyin bu kishi bu Mosuldan Erbilga kelib ketgan. Erbil uni hozir qushada Turkman qarindoshlar qaraqashiga ya bu. Neynava degan ekan. Bu 620 oxirgi hayotini, tarixini qoldiribdi, ammo qachon tug'ilgan tarixini qoldirmaslik bu normal ahvol. Jiq insonlarda bu inson normal kichik vaqtlarda bunda qilgan maqom, mansab, shuhrat alayda bir o'rinni egallab ketanmaslik kichik vaqt bayqalmagandan keyin u vaqtda uni tug'ilish tarixiga nisbatan ko'ngil bilmay qolishganda, ammo oxirgi hayotida shuncha bir maqom va mansab va shuncha bir o'ringa shuncha bir xizmat qilgan odamniki hatto u nima emas, oy haftalik emas, kun, hatto soatlikmi bir hisob qilinib, uniki bir tarix sansib qoldirilgan ekanda. Shu buningda bu kishiniki oxirgi vafotining tarixi bayon qilingan, ammo qachon tug'ilganligi uni bayon qilmagan olim o'lmagan. Bu kishi olsa şunda bir büyük, şunda bir yüksek bir nimege şöhret erişken
bir şundaq alimninki şagird bolğandy deydi. O kimisi Kamaliddin Musa ibn Yusuf ibn Muhammad bin Mun'ah degan kişi deydi. Bu kişinin ilmi iktidari ve ilmi onun tirişçanlığı. Nereden ne gelse bu kişi hem şunda alimdi, hem fazıl, şunda faziletlik, onun da Allah'ın şundan nimesi var. Eee, Allah'tan olan korkusu nayet yüksek. Hem bu kişi ilim, mantık, ilim felsefe ve astronom ilimleri ve matematik ilimleri mı şunda mutemekkin. Nayet puhta eğilgen kişi değil. Bu Ebheri degan kişi özünü bu Ezyazil Felekiye de koyduken, muş astronomiga alakadar taşqi planetla, taşqi cisimlarga buna kelgende naite bek köňül bilişle meşhur de. Hem bu planetlarninki hareketlerinin hesabyny şunda köňül bilip, muşun bek meşhur de. Bu taşqi planetlarning hareketlerini ve başka matematik bazı usullarning arasını bağlap, muşunlan naite bek ötken alayda bir makamga erişken kişi eken. Bu kişinin bir gün boldu enseyna muşu astronom hareketçilerini, asman cisiminin hareketini küz bazı rasadetxanadan ibaret bu xil asbab, bu xil aletlergimon nait köngül bölgen kişi eken de bu. Bu Ezyazil Felekiye dep koyduke, bununla İslam ulemaları Ezyazil Felekiye dep atap gipti. Ezyaz degan bu bir nima ekan, zayj mufrid ekan. Ezyaz degan o bir nimadan kunning masalan kun chiqishdan kun chiqishdan qayerdan chiqadi masalan. Onun o'ldirish qayerda o'ltirdi? Ay qayerdan chiqadi? U o'ltirdi qanday o'ltirdi? Kundalik shu kun oyninki chiqishi va undan boshqa kavakib sayyora deymiz. Buningki o'ltirib chiqishi, kun tutilish, oy tutilishdan iborat. Şu hadislarninki o'zgarishchanlik ahvoliga diagnoz qo'yib, mushuni tashxis qilgan. Mushunga muayyinlashtirgan bir jadval degandan iboratkanda bu. Nima al-azyajul falakiyya degan demak astronomiya ilmlariga, osmon jismlariga yoki tashqi planetlarga osmon jismlar deydi. Mush kavakib sayyora. Kavakib saba sayyora. Mush şu ilimlarga köp köngül bölgen, köp meşgul olgan yoki şu ilimlarning o'zini al-azyajul falakiyya deb qo'ygan da. Demek shunga aytib jiq köngül bölgen kishi debdi. Bu saba sayyora, kavakib saba sayyora sen bilen biladi o. O qaysi deganda bu Ataret, Zuhra, Ard, Merrix, Mushtara, Zuhal, Uranus degandek. Ben bunun Uygurca ismini nima deb ataydi? Uygurchasini qilmay qolib qoldim. Balki bizning Uygurcha shunun o'zini atgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu kishiniki hamda ilmiy iqtidori va ilmiy tirishchanligi mushka ekan. Bu kishiniki peshvo ulga ulg'aygan shayxlari. Bu kishini shayx kim o'zi? Shayx Qutbuddin Ibrohim al-Misri degan odam deydi. Shuningdan jiq ilmlarni eptikan. İkinci İmam Ebul Fath, İmam Ebul Fath Kemaleddin Musa bin Ebul Fadl Yunus bin Muhammed bin Mun'ah bin Malik bin Muhammed bu Musili. Bu mu şu Musillik şekilde bu. El Fakih Şafii. Bu fakihken hem Şafii mezhepke ait şu mezhep ucmagan fakihken de alimken. O kişinin bu hayatı Hicriye 551'den 639 yıl kadar yaşaptken. Ülüp ketken tarih şuken. Bu kişi mesela her xil ilim, ulum ve ponullarıca öz zamanının birden biri adım boğan deydi. Hem bu kişinin şagirtleri, Şeyh İmam el-Alim. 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 Şeyh İmam
Bu hem usul iken, hem mutakellim, hem qadi iken de şu vaktki sot mındak aytkanda Şemsuddin Ebu Abdullah el-Asbahani, Muhammed ibn Mahmud ibn Muhammed ibn Abbad el-Eceli. Bu Mahsul degan kitobni sharhi qilgan kishi ekanda, bu kishining vafoti 610dan 688 qadar, hijriga 610dan 688 yil qadar yashab ekan. Bu kishi nayolgan desa Rum shahriga berib ekan. Uningdan boshqacha Shayx Asir al-Abharini qishgan berib ekan. Bu Shayx Shamsuddin Abu Abdullah degan kishi. Bu kishi shogird bo'lgan deydi. Onundan ilim mantiq barisi deyiladigan jadal, o bu degan jiq bilimlar var. Sapsatda, muğalipta, o bu degandek. Onundan jadal va hikmatni olgan deydi bu kim? Shamsuddin Abu Abdullah degan kishi, bu Asiruddin al-Abaridin. Bu kishi olsa, bu shogird bo'lgan Shamsuddin Abu Abdullah Qahirada o'lib ketgan deydi. Ikkinchi shogird kim bo'lsa Abu Abdullah Zakariya bin Muhammad bin Mahmud al-Qazvayni deydi. Bu kishining vafoti Hijriya 605-yili. Ya'ni Hijriya 605-yili. Bu tug'ilgan tarix ekanda, bu o'lib ketgan tarixi 682-yili. Bundaq bo'lgan deydi. Bu kishi bo'lsa yana Ajoyib Mahluqot deb kitob ekanda, bu kitobni yozib chiqqan shu sohibiti va Asarul Bilad degan kitobning va u ikkisidan boshqa kitoblarning sohibi shularki muallifiti. Uchinchi shogirdingiz kim bo'lsa Qozil Quzot Shamsuddin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrohim bin Xalkan al-Arbili. Arbil bu Iroqniki shimoldagi Duhuk degan shaharga yaqin bir shahar hamdi. Bu kishiniki Furatdagi mazhabi bo'lsa Shafiy mazhabda deydi. Bu kishining hayoti 608-yildan boshlab tug'ilgan bo'lib, 681 qadar. Hijriya 608da tug'ilib, 681-yili vafot etib ketgan deydi. Bu kishi nima ekansa, Vafayatul A'yan degan kitobni yozib chiqib ekanda. Hem bu kishiniki muallafat qoldigan kitob asar buyumlar qandoq desa, birinchi Hidoyatul Hikma, tabiat borasida Hidoyatul Hikma degan kitob qoldirib chiqqan. Va hikma va mantiq deganlarni. Hidoyatul Hikma degan kitob qoldirib chiqqan. Bu tabiat borasida so'zlaydi ekan, ham hikmat ham mantiq borasida. Ikkinchi Tanzil Afkar fi Ta'dil Asrar degan kitob ekanda, mantiq borasida. Üçüncü, az mı şu aldığımız suratının metni İsa Hoca mantık barısında deydi. Abdu bu isim bolsa İğriq mantıqlarga ait olan bulup, o İğriq bir mantıqi, İğriq Yunan şumamdi, Yunanistanlıq bir mantık şunasqa ait olan bulup, onun ismi, adamın Perperius kende. Bu nimeden ise Lubnan'ın janubiga joylashgan dengiz qirg'oqlaridagi Sur shahrining oilasidan deydi. Bu kishining tug'ilgan vaqtimi milodiyadan burun ekan dedi bu. Milodiyadan burun 333 qadar. Bu odammi bir kitob yozgan bo'lib, bu kitobni nima deb at qo'ygan? Vahiya kalimatun yunaniya. O bir Yunanca bir kelime ekan da. Bu kitobni yozibdi, o ismi qo'yibdi. Nima? O Yunanca bir kelime ismi qo'yibdi da. Ya'ni buningda ta'ni al-kulliyatul khamsa. Bu Iso deb at qo'yibdi. Bu Yunanca bir kelime bo'lgan bo'lib, bu yana 5 kullini maqsad qiladi deydi. Va deyilibdi chuqum Iso degan ingliz tilida bu bir Perperiusning kitobi deydi. Buni Arabchaga kim naql qilgan degan kim aytganda Abu Usmon Damashqiy degan kishi 9-asrda bu kishi tarjima etganda. Anandan keyin uni bir jamoat ma'lum bir ulamolar shu sohada ilm bor kishilar biroz muxtasar qisqartgan.
Onundan Asiruddin Ebhari'ninki ixtisari nayta bek meşhur olgan. Favqulodda qisqartirib ketmay, favqulodda uzoq bo'lib qolmay, o'quvchilarning nayta arzu ishtahasiga, malik iqtidoriga loyiq muxtasar qiling'achqa, bu boshqalarninki ixtisaridan, mulaxxasidan bu kishining biroz mashhur bo'lgan deydi. Lekin yana ba'zi debdiki, bu Abhariyning bu kitobi bu Yunonistonlik Porfiriosning kitobidan boshqa bu deb mandami debdi. Hamda Abhariy uchun bo'lgan Iso degan matn kitobcha desa, mantiqqa aloqador, mantiqning masalalarining eng muhim masalalarni jami qilgan matni bir kitob. Iso Hocaning matnisi shunday hemen öz qo'yniga olgan cami ve şamil olan bir kitap. Onu ölümalarımız ta bugün gün kadar şu kişi talip kan günden itibaren bugün gün kadar ona itimat kılıp aşını tayinip ve onu kabullen naiti nakh geldi koldan kolga tilden tilga müştak yütkep en ahire muşu ahval geldi deydi. Bak bu kişinki mündaq bir naiti yüze azgına bir risal olgan bolsunmu, jak vezni olgan bir kitap deydi. Esirler boyu mündaq silsile olan ahirmiş günümüzün uluşup kelgen ölemalar, mündaq kabullar, kabul qilib geldi bu ne deydi. Bu kişi Esirul Ebhari deyin kişi Allah'ın rahmetiga kaçan degende 633 yılı, Hicriye 633 yılı bu 1264 yılga to'g'ri keladigan miladiya. 1264 yılda Allah'ın rahmetiga hicret qilib, safar qilib ketdi, yoki Allah'ın rahmetiga qaytdi u kishi, o'lib ketdi. Allah u kishilarni yaxshi solihlarning qatoridan qilsin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alamin.